Qarashli obyektimizga Dekor Plus xizmatlarini qilib beramiz. Xudo xohlasa. Mana hozir uchtasini qo'ydik, davomini ham qo'yamiz. 12 aylantirib yopishtirib beramiz. Assalomu alaykum. Mana Beshqarag'ochli obyektimiz bitta. Dekor Plus panellarimizni yopishtirib bo'ldi. Inshaalloh. O'zinglar bir chekkadan ko'rishingiz mumkin. Ofislarga, oshxonalarga, magazinlarga juda qulay variant bu. Har xil stil. Bu yerda hozir bir xil stil bo'ldi, bu yog'i boshqacha faqat. Misol, bu yog'ini boshqacha, bu yog'ini boshqacha. Har xil stillarda ham qilib beraveramiz. Murojaat qilsanglar, xizmatlarimiz bor inshaalloh. Mana o'zinglar ko'rib baho beringlar. Juda ham chiroyli va ko'rkam bo'lib chiqdi inshaalloh. Uy egalariga ham yoqdi. Xizmatimiz kerak bo'lsa, bemalol pastdagi nomerlarga murojaat qilaverasizlar.